Assalomu alaykum kanalimizning obunachilari, qo'y ishqibozlari, chorva ishqibozlari. Mana shunda yaxshi qo'zi ishqibozlari, obunachilar, ikki dona to'qli so'lig'imizni zo'ridan, yaxshisidan yetib keldi, obunachilar. Quloq-boshlari butun, bo'ylari 75 atrofiga olaverasizlar. Mana quloq o'ta uzun variantlardan, sifatlari zo'r. Mana hamma kelishgan jonivorlar mana. Quloq boshlari o'ta uzunidan so'ragan obunachilarimizga mana jonivorlar. Obunachilar, mana orqa dumbalari ham o'ta zo'r. Mana ikkalasi ham ayri dumba. Chak, chak. Mana jonivorlarni qaranglar. O'ta zo'rlaridan, o'ta chiroylilaridan mana. Jonivorlar kallalari o'ta zo'r mana. Dumbalari ham mana. O'ta zo'r ayri dumba ikkalasi ham. Obunachilar, bularni narxi, hop, 5 million so'mdan, доставка lari vodiy bo'ylab Toshkentgacha qilib beramiz. Quloqlari ham 19 atrofida chiqaversa kerak, obunachilar. Kallalari mana o'ta zo'r. Laykni bosib, kommentariyaga yaxshi fikrlar qoldirib turaverasizlar. Bu bir partiya qo'ylarimiz bor edi. Shularni sizlarga video обзор ini berishga harakat qildik. Laykni bosish esdan chiqmasin. Sog' va salomat bo'linglar.